Hozirgi kunda internet tarmog'ida pul ishlash mumkin bo'lgan juda ham ko'plab saytlar hamda dasturlar, o'yinlar mavjud bo'lib, bularning hammasini tezkor, sifatli hamda foydali, tushunarli qilib sizlarga yetkazib beruvchi Best Moria hamda Terabyte YouTube kanalimizlar. Agarda kanalimizga obuna bo'lmasdan kutayotgan bo'lsangiz, iltimos obuna bo'lib qo'ying. Bu bilan kanalimiz rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Yangi video roligimizga, yangi pul ishlash haqidagi video roligimizga xush kelibsiz. Bizning kanalda har bitta video, har bitta o'yin yoki saytlardan pulni qanday qilib ishlash hamda yechib olish jarayonlarini mukammal sizlarga taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, biz yangi video roligimizni boshlaymiz. Salom do'stlar, bugun sizlar bilan mana shu sayt orqali bu TRX, Tron yoki boshqa sayt emas, 100% vazifa bajarib pul ishlaydigan sayt. Bu joyda username, parol va telefon raqamini yozish orqali ro'yxatda o'tib olamiz. Bu saytda men $50 video davomida $60 pul yaqin pul yechib olib ko'rsataman va pastda mana bu joyda verifikatsiyadan o'tish uchun raqamni yozishimiz kerak bo'ladi hamda register now tugmasini bosamiz. Men videoni tez olyapman. To'g'ri tushunasizlar, bu joylarni hamma biladi, shu sababli to'xtalib o'tmayman. Hamda kirganimizdan so'ng bu joyda mana shunday menyular paydo bo'ladi. Biz o'zbek tili, agarda sizlar Chrome'dan foydalanayotgan bo'lsangizlar, o'zbek tili mavjud, o'zbekchaga o'girib olishingiz mumkin yaxshiroq tushunish uchun. Bu joyda e'lon mavjud ekan, ya'ni do'stlarning taklif qilish e'loni. Hamda bu saytni tuzilishi mana shunday, ya'ni pastroqda ko'rishingiz mumkin, juda ham ko'plab insonlar biz hozir video olayotganimizda ham pul yechib olishmoqda. Misol uchun $1, $1, $1.5, $2 pul yechib olishmoqda. Sizlar ham ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bir kunda pul yechib olish miqdori cheklanmagan. Agar xohlasanglar, hammasini ham yechib olishingiz mumkin. Hozir video davomida ko'rsatamiz. Bu joyda depozit hamda withdraw, ya'ni pul olish menyusi turibdi. Va pastda har xil kompaniyalar, ya'ni yirik kompaniya, kim, texnologiya va shunday kompaniyalarda logotiplarini ko'rishimiz mumkin. Bulardan eng mashhuri men sizlarga ko'rsatayanim Unit 808 hamda pastdagi menyular. Pastdagi menyular orqali esa saytni boshqarishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa do'stlar, qaranglar. Men sizlarga hozir qanday qilib pul ishlashni ko'rsatib o'taman. Buning uchun ikkinchi menyuni tanlaymiz. So'ngra ko'rishingiz mumkin, men ikkita vazifa bajarganman va hozirda menda $2000 mavjud. Men bu saytga $2000 pul kiritganman. Hozirda mana ko'rishingiz mumkin, bajarildi deb ko'k yozuv turibdi hamda menga qanchadan miqdorda pul berilgan. Men kiyim olib emas, boshqacha savdo qilib, xullas vazifa bajarib pul ishlagan. Men hozir buni ham sizlarga mukammal ko'rsatib beraman. Endi esa keyingi tepadagi menyularni ko'rishingiz mumkin. Hammasi kutilmoqda, bajarildi. Bu ingliz, o'zbek tilida albatta. Bajarildi-da, hammasi bajarilgan, bekor qilindi esa yo'q. Ya'ni bu sayt to'xtovsiz, xatosiz ishlamoqda. Keyingisi grab menyusi orqali esa bu joyda men hozir ikkita komissiya vazifa bajarganman va ulardan $1.13 pul kelib tushgan hamda hozirgi hisobim $2001 ekan. Mana ikkita tugatganman va pastroqda qoidalari mavjud, bularni o'zingizlar ham o'qib chiqishingiz mumkin. Eng kichkinasi 20 vazifa bajarish kerak. Keyingisi bu joyda esa ko'rishingiz mumkin, mijozlarga xizmat ko'rsatish bor. Keyingisi main menyusi, ya'ni o'zimiz haqimizda menyu. Mana username ham terabayt hamda hisobimda hozirda $2001 mavjud ekan. Xo'p, keyingi menyular bu joyda shaxsiy ma'lumotlarni o'zgartirishingiz mumkin yoki buyurtma yozuvlarini hammasini bu joyda sozlab olishingiz mumkin. Mana shu menyularni. Hamda pastroqda do'stlarni taklif qilish silkasi ham mavjud. U ko'p pul bermas ekan, men ko'rib chiqdim, lekin hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Hamda pastda programmasi ham mavjud. Endi bu joyda ham depozit, withdraw menyusi bor va tepada tilni o'zgartirish tugmasi ham ko'rinib turibdi. Bu joyda o'zbek tili yo'q ekan, shu sababli to'xtalmaymiz. Va bu joyda o'zimiz haqimizda ma'lumotlar, rasmni o'zgartirishimiz mumkin mashhur insonlarda agar qiziqadiganlar bo'lsa. Bu joylarga to'g'risi tushunmadim, agar tushunadiganlar bo'lsa kommentariyada yozishlarini so'rab qolaman. Men tushungan narsamni sizlarga ko'rsatib, o'rgatib bermoqchiman. Hozir men level 1 daman. Sizlar kirganingizda level 0 bo'lib turadi. Birinchi level yoki ikkinchi levellarda olishingiz kerak. Men hozir birinchi levelda olganman hamda bu joyda ko'rishingiz mumkin har xil sozlamalar mavjud. Misol uchun transaksiya paroli. Transaksiya paroli bu joyda men avval o'rnatganman. Sizlar kirganingizda esa faqat bitta turadi. Ana shu yerga 4 ta xonali son yozishingiz kerak bo'ladi. Hamda olib tashlash usulida esa men hozir kiritganman. Mana pul o'tkazish usulini qo'shish tugmasi orqali esa yangi qo'shishlar mumkin hamda telefon raqam va username hamda tepada rasm. Rasmlarda xohlagan bitta mashhur insonlar rasmini yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi.
mavjud qasoskorlar yoki aktrisalardiki mavjud ekan. Boshqa mashhurlar ham bor. Xuddi shu tarzda bu saytni ko'rsatib o'tdim. Hozirda bizda 2001 dollar bor va uni hozir qanday qilib kiritganini ko'rsataman. Buning uchun depozitni bosaman va bu joyda 2 ta USDT Taraka 20 hamda RK 20 da pul kiritishimiz hamda chiqarib olishimiz mumkin. Bu Payer'da ham bor. Payer orqali ham yechib olib chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi tugmasini bosamiz va bu joyda minimal 30 dollar pul kiritishimiz kerak ekan, ya'ni 30 USDT. Bu joyga mana 30 USDT dan cheksiz tarzda pul kiritish mumkin deyapti. Men 30 USDT ni misol qilib sizlarga ko'rsataman va pastroqda ko'rishlaringiz mumkin. Bizga manzil berilgan. Ana shu manzil adresda nusxalab olamiz va bu joyda keyingi menyularni sizlarga qanday qilib bajarishni ko'rsataman. Mana bu joyda qoidalar bor. O'zbek tilida bemalol o'qib olishingiz mumkin. Hamda mana bu joyda aytibdi, boshqa foydalanuvchilar hash kodlardan foydalanmang deyapti. O'zingizlar kiritgan hash koddan foydalanishlarini so'rab qolaman. Endi esa Payer orqali to'ldirishni ko'rsatib o'taman. Agar sizlarda Payerda ishlamasa, Binance yoki Trust Wallet orqali ham ishlashingiz mumkin. Men hozir 24 dollarga yaqin pulim bor ekan, 1 rubl hamda 23.85 dollar bor ekan. Buni qanday qilib ishlaymiz desanglar, agarda sizlarni pulinglar dollarda turadigan bo'lsa, transfer emas, balki exchange tugmasi orqali o'qilish exchange tugmasi orqali bu joyda Bitcoin da USDT ga o'zgartirib qo'yib, yechib olishingiz mumkin. Pastroqda USDT bor, ya'ni Tether. Tezir. Hamda pastda hammasini yozsanglar bizga 23 shundaylarcha o'tib ketadi. Ya'ni exchange tugmasini bossak, men hozir bosmayman, chunki men saytga pul kiritib bo'lganman. Sizlarga tushuntirib bermoqchiman. Hamda transfer tugmasi orqali esa Tether 20 yoki RK 20 ni ko'rishlar mumkin. Bu saytda ham ko'rsatgan edim, ya'ni boyagina tushuntirayotganimda. Xohlasanglar TRK 20 da, xohlasanglar RK 20 da kiritishingiz mumkin. Bu hech qanday farqi yo'q. Pul ko'p yoki kam bo'lmaydi. Shunchaki bu joyda har xil hamyonlarga pul kelib tushadi. Mana bu joyga esa boyan qancha pul kiritmoqchi bo'lsanglar, 30 dollarda aytganim o'shani kiritasizlar. Hamda mana bu joyga esa boya nusxalab olgan parolimiz manzilimizni nusxalab olamiz va uni bu joyga kiritamiz. Pastroqda esa qancha pul kiritmoqchi bo'lsanglar, misol uchun Payer USDT deb turibdi. Qancha pul kiritmoqchi bo'lsanglar, ana shuni yozishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun 30 dollar pul kiritmoqchi bo'lsanglar, ozgina komissiya hisobi ham oladi. Misol uchun 30 dollar 28.5, ya'ni 1.5 dollar pul oladi ekan. Shu sababli shuni ham hisobini olib kirgizishingizni so'rab qolaman. Pastda esa transfer tugmasini bosish orqali esa bu saytga pul kiritamiz. Xuddi shu tarzda pul kiritgandan keyin bizga hash kod beradi. Misol uchun mana bu men chiqarganman, mana 2 dollar va bu joyda bizga operation end degan tugma turibdi, ya'ni operatsiya kodi. Ana shu kod yozish orqali esa mana shu nusxalab olish orqali biz haqiqatdan pul kiritganimizni ko'rsatamiz. Ya'ni mana bu joyga mana shu joyga boyagi yozganida kiritamiz va tasdiqlash tugmasini bir marta bosish orqali esa tasdiqlab olamiz. So'ngra bu joyda pul kiritganimizdan so'ng endi bemalol pul ishlab uni chiqarib olishimiz mumkin. Hozir men 2000 dollar pul kiritganman. 2000 dollar. Yaxshilab tushunmanglar, bu sayt men majburlamayman yoki boshqa qilmayman, shunchaki ishlashinglarni xohlamoqdaman. Unit 808 da men ishlayapman hozirda, yaxshigina pul beryapti. Ya'ni har kuni 30 da 35 da vazifa bajaraman va pul ishlayapman. Qaranglar, men bu joyda 2 ta vazifa bajarib 1 dollar pul ishlaganman. Ba'zida esa vazifalarga juda ham ko'p beradi, ya'ni 5 dollarlar ham berishi mumkin. Bu joyda avtomatik grab tugmasi orqali esa pul ishlashingiz mumkin. Mana bir marta bo'lsak bizda 5 dan 1 gacha raqamlar sana boshlaydi va bizga qandaydir mahsulotlar to'g'ri kelib ular orqali esa pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun mana bunda hozir deyarli 2 dollar 1 dollar 99 sent, ya'ni 2 dollar pul ishlab oldik. Ko'rishlar mumkin har xil mahsulotlar va ularni shunchaki tanlash orqali pul ishlayapmiz. Mana 1 dollarida bu joyda 3 dollar 12 sent bo'ldi. Ya'ni bir donagina vazifa 2 dollarni tashkil etmoqda. Hamda yana bir marta avtomatik grab tugmasini bossak, yana pul ishlashimiz mumkin. Xuddi mana shunday tarzda biz kuniga 35 ta nima ishlashimiz kerak, vazifa qilishimiz kerak. Mana televizor tushdi, televizordan esa ko'rishlar mumkin 3 dollar pul bizga avtomatik keldi, ya'ni transaksiya uchun komissiya hisobiga.
xuddi shu tarzda qancha ko'p pul kirsanglar, bu joyda kattaroq mahsulotlar chiqadi va sizlarga ham kattaroq mahsulotlar kelib chiqadi. Boyagina 1-2 tayda hozir 6 dollarga yaqinlashdi. Biz hozirda o'zida 6 dollar pul ishlab oldik degani bu. Endi esa video davomida pulni qanday qilib yechib olishni ko'rsatamiz. Shu sababli oxirigacha ko'rib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Qaranglar, avtomatik grab tugmasini bosib esa hozir yana o'rgatmoqchiman. Mana bunda endi futbolka chiqdi. Bu arzonroq mahsulot bo'lgani uchun bizga 0.83 sent berdi, ya'ni 1 dollarga yaqin pul berdi. Submit tugmasini bosib olishimiz mumkin va 5ta bajardi, 688 dollar pul ishladik. Endi esa o'zbekcha qilib pastda qoida tavsifini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu joyda ko'rishlar mumkin. 35ta buyurtma olish mumkin. 35ta ya'ni buyurtma olib biz pul ishlaymiz 3% dan har biriga. Masalan, 1000 dollarlik mahsulot chiqib qolsa, hozir endi 1000 dollarlik mahsulot chiqsa, undan 3 dollari bizga kelib tushadi. Xuddi shu tarzda o'ynashingiz mumkin, pul ishlashingiz mumkin. Men hozir to'xtatib turaman va videoni hozir 30 ozgina ishlab olgandan so'ng sizlarga ko'rsatib beraman. Kunlik buyurtma 35 ta deyapti, bu tepadagisi esa shopda 20 ta ekan. Men mana shu menyuda yaxshigina pul ishlayapman. Hozir videoni to'xtatib turaman. Va mana 30 ta men buyurtma bajardim, ya'ni 30 ta buyurtma bajardim. Hozirda ko'rishlar mumkin 30 zona zadaniya bajarib, men 52 dollarga yaqin pul ishlab oldim. Bu realni dengi degani, do'stlar. Mana futbolka tushdi. Yana bir marta bo'lsangiz, yana nima tushar ekan hozir ko'ramiz. Videoga like bosib turinglar. Mana kattaroq narsa ekan, ko'rishlar mumkin 2 dollar berdi. Yana bir marta bo'lsangiz, hamda xuddi shu tarzda pul ishlaymiz. Endi esa bu joyda ko'rishlar mumkin, menda bittagina imkoniyat qoldi. O'shani oxirgisini ko'ramiz, nima chiqar ekan. 35-chi, ya'ni bundan keyin biz zadaniya bajara olmaymiz. Xo'p, bunda 1 dollar berdim, mayli bo'ladi. O'zi 60 dollarga yaqin pul bo'lib qoldi. Mana 59 dollar. Bir kunda bemalol 1 milliongacha daromad qilaman men, chunki 2000 dollar pul kiritganman. Xuddi shu tarzda mana xo'p, hozir ko'rasizlar. Men bu pullarda deyarli mana ko'rishlar mumkin, siz barcha buyurtmalarni qabul qildingiz, endi qila olmaysizyapti. Ertaga yana buyurtma olishim hamda pul ishlashim mumkin. Xuddi shu tarzda pul ishlaysizlar, mana hozir 59 dollar pulim bor ekan. Endi esa uni qanday qilib yechib olish jarayonini sizlarga taqdim etaman. Buning uchun esa bizga withdraw menyusi kerak bo'ladi, ya'ni pul yechib olish menyusi. Bu joyga kirganimizda esa bizga har xil menyular taqdim etilyapti. Boyagina parol qo'yishda aytgandim, parol qo'yish orqali men bu 4 ta parolni yozishingiz kerak bo'ladi. Shuni unutib qo'ymanglar. Agar unutsanglar pullaringizni yechib ola olmaysizlar. Hamda pastda agar hisob 35 ta buyurtma bajargan bo'lsa, azot to'liq yechib olish mumkin deyapti. Ya'ni qancha pul bo'lsa ham ana shuni yechib olishingiz to'liq bo'ladi. Hamda bu joyda taraka menyusi orqali pul yechib olishingiz mumkin. Ya'ni tarakadan men pulni kiritganman. Hamda tranzaksiya parolini yozaman va tepada hozir 35 ta buyurtma qabul qilganmiz. Yana nima? Yana tepada pul olish summasini kiriting degan joyga esa men bu joyga bu hozirda bizda 2059 dollar bor ekan. Ana shuni yozishingiz mumkin. Men 59 dollar yechib olsam, masalan 2000 dollar qolaveradi. Lekin men hozir ko'proq yechib olmoqchiman, shu sababli pul yechib olmayman hozir, lekin sizlarga qanday qilib yechib olish jarayonini ko'rsataman. Men bu joyga tranzaksiya parolini yozamiz va pastda tasdiqlash tugmasini bir marta bossak bo'ldi. Hech qanday muammo yoki boshqa bo'lmaydi. Pulni yechib olishimiz mumkin. Albatta, men ko'proq qilaman. Masalan, 500 dollar qilib pul yechib olaman 10 kunda, xudo xolsa. Va ana shunda YouTube kanalimga hamda Terabyte Telegram kanalimga joylashtiraman. Hozirda bizda 2059 dollar bor. Xuddi shu tarzda pul ishlaysizlar, pullaringizni yechib olishlar mumkin. Ishonchli do'stlarini taklif qilish orqali ham pul ishlashlar mumkin. Hammaga omad do'stlar. Men bu joyda esa jamoa, ya'ni do'stlaringiz taklif qilganingizdan tushgan pullar bor. Menda 2 ta do'stim bor va ular hali hisobini to'ldirgani yo'q. Endi to'ldirmoqchi va ular to'ldirganda menga pul kelib tushadi. Qanchadir miqdorda, juda ham kam, lekin bunga ishonib qo'ymanglar. Hammaga omad do'stlar. Mana shu kompaniyalar orqali pul ishlaysizlar. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, biz videoni tugatdik.